Qo'shni Afg'onistonda Taliban tomonidan qazilgan Amudaryodagi yirik Qo'shtepa sug'orish kanalida birinchi jiddiy avariya yuz berdi. Kanalga yig'ilgan suv qirg'oqni buzib tashqariga oqa boshladi va qisqa muddatda 9 kilometrga cho'zilgan kattalikdagi maydonni egalladi. Toliblar suv tanqisligini boshdan kechirayotgan qo'shni mintaqa davlatlari, xususan O'zbekiston hukumatı bilan ham xalqaro ekologik tashkilotlar bilan ham kelishmasdan Amudaryoning shimoliy qirg'og'ida kanal qazishni boshlagan va joriy yilning oktyabrda uni tantanali ochib, kanalning 100 kilometrga cho'zilgan birinchi bosqichini foydalanishga topshirgan edi. Chegara bilmas daryolar xalqaro ekologik koalitsiyasi ekspertlar tayyorlagan hisobotga ko'ra, falokat ko'lami hali ham davom etmoqda. Mintaqa uchun hayot manbai bo'lgan suv qo'shni Afg'onistonning katta hududlariga tarqalmoqda. Sentinel 2 sun'iy yo'ldosh orqali olingan suratlarda kanaldan suv oqa boshlagan dastlabki oydayoq gidrotexnik inshoot devorlari suv bosimiga dosh bera olmay buzilgani va suv yon atrofdagi katta maydonga tarqalgani aks etgan. Kanaldan toshib oqayotgan suvning kuchi va hajmi 9 kilometr uzunlikdagi ulkan maydonni egalladi. Va bu gigant ko'lmakning sun'iy yo'ldosh orqali olingan rasmi xuddi tiranozavr Rex aksiga o'xshaydi, deydi Aleksandr Kolotov, chegara bilmas daryolar koalitsiyasining Markaziy Osiyodagi koordinatori. Uning so'zlariga ko'ra, suv toshayotgan hudud hanuz kengaymoqda. Talibonning esa vaziyatni o'nglashga imkoni ham, istagi ham yo'qligi ko'rinib turibdi. Ekologlarning ta'kidlashicha, Qo'shtepa kanali bu falokatni hisobga olmagan taqdirda ham Amudaryoning qariyb 15-20% suvini o'zlashtirishga qodir. Shuningdek, qo'shni Tojikiston tomonidan Amudaryoning yuqori oqimidagi Vahsh daryosida Rag'un GESining ishga tushirilishi mintaqadagi suv bilan bog'liq vaziyatni yanada murakkablashtiradi. Kelajakda yuz berishi mumkin bo'lgan holatlarni anglash va suv inqirozining oldini olish uchun Afg'oniston va Tojikiston hududida hozirda amalga oshirilayotgan barcha mega loyihalar qayta ko'rib chiqilib, strategik baholash amalga oshirilishi zarur, deydi chegara bilmas daryolar xalqaro koalitsiyasi koordinatori, Avstraliyadagi Yangi Janubiy Uels universiteti doktori Yevgeniy Simonov. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Xurshid Do'stmuhammadning Afg'oniston bilan suv bo'yicha muzokaralar ahvoliga oid savoliga javoban suv xo'jalik vaziri Shavkat Hamroyev Afg'oniston qurayotgan Qo'shtepa kanali bo'yicha shunday degan edi. Afg'oniston bo'yicha men o'zim 2 marta delegatsiya safida Afg'onistonga borib, Talibonlar bilan uchrashdik. Ular mana shu mulla birodar va energetika suv xo'jalik vaziri yana ikkita vaziri katta anjumanda aytdi. Biz dedi, hozir Amudaryoni 6% suvini olyapmiz. Jami demak 70 milliard kubga yaqin suvdan, 67 milliarddan ortiq suvdan 6% ni olyapmiz. Bitirib ishga tushirganimizdan keyin bu taxminan 30-chi yillarga boradi. 14% ni olamiz dedi. Suv xo'jaligi vaziri bu shunchaki gap emasligini, muzokaralardan keyin shartnoma qilinishi kerakligini ta'kidlagan. Eltos bundan ilgari O'zbekiston hukumatı qo'shni Afg'onistonga insonparvarlik yordami sifatida talib harbiylarining ichki kiyimlari, tekin gaz, elektr energiyasidan tashqari sement va boshqa qurilish materiallarini ham yetkazib bergani haqida xabar bergan edi. Keyingi voqealar rivojidan toliblar qo'shnilarining bu yordamini qaysi inshootlarga ishlatgani oynadek ko'rinib turibdi. Ekologlarning eslatishicha, Afg'onistondagi muvaqqat hukumat Qo'shtepa kanalini qazishdan tashqari mamlakat shimoliy g'arbidagi Turkmanistonga chegaradosh Faryob viloyatida ikkita Dahandara va Almar GES inshootlarini ham qurishni rejalashtirgan. Demak, aqli kalta toliblar siyosati bois O'zbekistondagi suv tanqisligi bilan bog'liq muammolar yanada ortishda davom etadi. Eltuz esa uydagi gapni ko'chaga olib chiqadi. Kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing.